Assalomu alaykum do'stlar. Yaxshimisizlar? Men hozir sizlarga ID Digitalning, ya'ni ID Digitalda operatsiya ya'ni buningda keyingi betga o'tkash usulining ikkinchi usulini sizlarga ko'rsatmoqchi. Buningda harakat va bet yuzi ayrim bo'ladi. Oldin tumliq darasining mazmuni ekan. Buni yuvdi. Yanadan bir qurilish quramiz. Bunun ismi shundoq bo'laversin bo'lmasa. Endi biz buningga kunubkidan birini qo'shlar. Endi buningga ID berib o'tadi. Endi qaytib mayadan bet qo'shimiz. Mayaga men A degan betdan birini qo'shay. Buningga tekstdan birini qo'shay. Keyingi betga o'tdi deb yozib qo'yay. Endi buning ostiga yana kunubkidan birini olay. Mening o'ttirga to'g'rini qilib o'tdi. Mana ikkita chiqsin. Mana xasliqni o'ttirga to'g'rilab o'tdi. Endi kunubkiga ID beramiz. Bo'ldi. Endi biz mabetga yana activity'dan birini olamiz. Harakatdan. Asrasning ichiga main activity java. Biz bu yerga A degan java hujjatidan birini quramiz. Men vaqtni tejash uchun Mayaga kodni yozib yurmay, ma'ning kodini ko'chirma. Endi biz diqqat qiladigan joy mana Maya. Public class Mayadan biz o'zimiz bayatdan qo'ygan ismni yozamiz. Mening ismi A. 3 tane A. Biz bu yerga shuni yozamiz. A. Xatolik avtomatik o'ngishiladi. Aynan. Endi Mayadan betni biz bayatdan A betdan birini qurgan-ku. Shu betni tortib beramiz. Mabetni tortib beramiz. Saqlab etdik. Endi men
Ma bir nibet knopkaning ko'rig'i knopkaning cheklash adresiga kod yozma. Terabyte. Ma knopkani B deb oldim. B tang ma'ning ID'sini deb bilamiz. Main button. Endi buning cheklash adresiga kod yozma. B'ning oldingi to'liqlarga o'xshash qilsak bo'ldi. Ma knopkani cheklash adresiga. Endi mayaga bir qurur kod yozma. Intent AA tang Naviga intent mayaga endi AA ning set class hash ma'ni allaqqa qapashib qo'yamiz. Ma ikkinchi activity'ga o'tkazmasini bunga chekit qo'yamiz. Andin class endi start mayaga AA. Tamam. Endi ma bettin chicken sona chicken this chicken finish kodmuş şu. Endi biz mayaga yozib bo'lgandan keyin